iste'molchilarning gaz bilan ta'minlanishi hamda har qanday mavsumda ularga sifatli xizmat ko'rsatish maqsadida hududgaz buxoro gaz ta'minoti filiallari tomonidan ishlar samaradorligiga e'tibor qaratilmoqda jumladan viloyatning olis hududlarida yashovchi fuqarolarni maishiy gaz balonlari bilan ta'minlash ishlari ham izchil davom etyapti hududgaz buxoro gaz ta'minoti filialida aholini suyultirilgan gaz bilan ta'minlash ishlari tizimli yo'lga qo'yilgan tabiiy gaz yetib borish qiyin bo'lgan hudud aholisi o'z vaqtida suyultirilgan gaz bilan ta'minlanmoqda ularga gaz balonlari viloyatda mavjud gaz to'ldirish shaxobchalari orqali to'ldirilib belgilangan reja grafikga muvofiq tarqatilmoqda jumladan qorako'l gaz to'ldirish shaxobchasida faoliyat olib borayotgan o'n ikki nafar xodim va viloyatning qorako'lt hamda olot tumanlarida yashovchi fuqarolarning maishiy gaz baloni bilan ta'minlanishida o'z hissasini qo'shib kelmoqda ushbu gaz to'ldirish shahobchasida yigirma to'rt yigirma besh donadan iborat suyultirilgan gaz bir ming ikki yuz ellikta gaz balonlariga to'ldirilib bir ming ikki yuz ellik nafar iste'molchiga tarqatiladi umumiy hisobda esa oylik quvvati besh yuz ellik tonnani tashkil etadi olot tumani viloyat markazidan sakson kilometr uzoqlikda joylashgan hududda mavjud 37 ta mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi 31 bir ming bir nafar iste'molchiga suyultirilgan gaz yetkazilmoqda kuniga o'rtacha 14-15 dona suyultirilgan gaz fuqarolarga belgilangan rejaga muvofiq tarqatildi tumanning bo'ston mahallasi esa 4 ta qishloqni o'z ichiga oladi 86 ta xonadonda istiqomat qiluvchi fuqarolar ham maishiy gaz balonlaridan foydalanib kelmoqda ularga soha vakillari tomonidan rejaga muvofiq gaz balonlari tarqatilar ekan gaz balonlaridan to'g'ri va xavfsiz foydalanish bo' ko'rsatmalar ham berib o'tilmoqda men ana shu bo'ston mahallasining zangiota qishlog'ida yashayman bizlarni qishlog'imizda gaz suyultirilgan gaz bo'yicha hech qanday muammo yo'q har oyning oltinchi yettinchi kech qolsa shu sanasida kelib tarqatiladi gaz hech kim norozi emas bizlar minnatdormiz bugun barcha tizimda bo'lgan yangilanishlar kabi gaz ta'minotidagi o'zgarishlar ham aynan ushbu mahalla fuqarolar yig'ini aholisi uchun qulay imkoniyat bo'ldi ular suyultirilgan gaz uchun to'lovlarni maxsus kartalarda amalga oshirib kelmoqda hudud aholisining barchasi kartalar bilan ta'minlangan jarayonlar davomida har bir iste'molchiga kartalardan to'g'ri foydalanish gaz balonlaridagi yorliqlarga e'tiborli bo'lish zarurligi ham aytib o'tilmoqda muhimi aholining farovonligi ekan bu borada tizim xodimlari astoydil mehnat qilishda davom etmoqda